Yaratdi Xudoyim seni benuqson, bu oson ish edi, bo'ldida xolos. Savlatingga mos, husni jamolingga xos, ko'zlaring ochib ko'rsatdi bu dunyo go'zalligidan olib. Qani endi kim bo'la oladi seni yoningda? Asli go'zal hayot yuzingni ochganida, boshing tepasidan, ko'zlaring oldidan omad oyoqlarini olib qochar ekanda. Qarab turasin termilib do'stlaring yuziga, bo'larmikan darak hech bo'lmaganda biridan degan xayol bilan o'zingni ovutmadingmi? Qo'lingdagi imkonni san qochirib yormadingmi? Qani yugur orqasidan, kech bo'lmasidan tezroq yetib ol, huzuringni so'rab ol, quvonching dardlaringla yengilmasidan, xotiralaring qayg'uga to'lmasidan, yaralaring tuzga belinmasidan yig'ilib ol, tanitib ol deganda o'qib ol, miyangga joyla, san o'yla, orzu niyat, abadiy rohat uchun niyat, qalbing tubidan ularning ko'tarib baland turishing yaxshi, ammo ajoyib kunlar o'rta qolar ko'zlaring oldida. Bu ajib tunlar nima solar yo'llaring oldiga. Qarab yecholmaysan taqdir tugunan bo'yning ortidan, horu zoringdan, horu zoringdan. G'alati ovoz uyg'otadi mani erta tongdan, sahnalar olinadi o'tgan hayotimdan, yog'iladi luqmalar har tomonimdan, boshimdan, yo'q bu asli ichimdan. Yana qancha vaqt kerak hayotingni to'g'rilashingga, bir boshidan taqdiringni tiklab olishga, xatoyingni qaytarmaslikka, tavba qilishga, ibrat olishga. Yoki turasanmi soat millariga tikilib, siqilib, to'rt devor oralig'iga tiqilib, qimmat vaqtingni bekor o'tkazib, yorug' kunlaringni tunga almashini men topgan edim baxtni dunyodan, rohatlanib kibru havodan, yolg'onlardan mast bo'lib unutdan yozdim asli kimligim, bechora bandaligim, sinovdaligim. 5 kunlik dunyoda ko'lib qolaman degan, asli adashgan, baxt nimaligini bilmagan, endi haqni tanigan, kechirishni so'ragan. Yolg'onlar uchun, g'aflatdaligim uchun, men uchun endi yorug'. Ajoyib kunlar o'tda qolar ko'zlaring oldida. Bu ajib tunlar nima solar yo'llaring oldiga. Qarab yecholmaysan taqdir